oliy xokkey ligasi muntazam chempionati. Humo jamoasining ushbu turnirdagi dastlabki uchrashuvi zaf olishi mumkin. Sergey Denisov turibdi, ya'ni darvozani qo'riqlamoqda. Uchrashuv boshlanishiga sanoqli soniyalar qoldi. Demak, shayba tashlandi, o'yin boshlandi do'stlar. Humo jamoasining hujumi oldinga yetib borishga harakat qilishmoqda va bir ikki holatni kuzatdik. Cho'yib xat harakatlar amalga oshirmoqda. Hozir Popov Kopa! Hisob ochilmoqda, qadrli do'stlar. Humo jamoasi birinchi bo'lib hisobni ochishga erishdi va muvaffaq bo'ldi. 65-inchi raqam ostida harakat qilayotgan Roman Datalyan ushbu ishni bajardi. Mana endi hozir yana hisob o'zgarishi mumkin. 2-0 Humo oldida. Sherbina ham o'z hisobiga shayba yozib qo'yishga muvaffaq bo'lmoqda. 2-0 zarba berishga imkon qoldirishmadi. Mana imkoniyat, fantastik kombinatsiya va hisob 3-0. Arseniy Yerokin hisobni 3-0 ko'rinishiga olib kelmoqda. Grigoryanka zarba joyib tarzda darvoza to'rini ishg'ol etmoqda. Qadrli do'stlar, super zarba Yevgeniy Grigoryanka. Voroninga shayban yetkazib bermoqda, zarba yo'llash ishtiyoqi edi. Fantastika! Qanday gol do'stlar! Amalga oshirilmoqda Voronin tomonidan. Mana bu gol, mana bu! Ajoyib kiritilgan shayba!